Kofirlardan öldürüşlik caiz bo'lganlari qaysilar degan savol ekan. Kofirlardan öldürüşlik caiz bo'lganlari ularga umumiy da'vat yetgan bo'lsa, ya'ni islom dinini nimasi yetgan bo'lsa, islom dini borligi va shunga amal qilishlik nimaligi yetgan bo'lsa, bularni o'ldiriladi. Ammo umumiy da'vat yetmagan bo'lsa, bularni o'ldirishdan avval maktub yuboriladi. Xuddi Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Heraklga xat jo'natganlardek, xat jo'natganlardek. Ya'ni Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Heraklga to'g'ridan-to'g'ri hujumni, jihodni boshlaganlar. Birinchi maktub jo'natgan, shunda 3 ta narsani aytadi. Yo islom diniga kirasan, yo jizya berasan, o'zingni xor tutgan holatda bizga qo'ling bilan jizya berib dedi. Agar u ham bo'lmasa, jang qilamiz deb shu 3 ta narsani aytadi. Agar shundan keyin ham nima qilmaydigan bo'lsa, shularni kallasini oladi. Endi bu Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning davrida Heraklga qilingan muomala bu. Endi hozir bizi davrimizda hamma islom dinini borligini biladi. Umumiy da'vat yetgan, internet, hamma narsalar yetgan. Ya'ni hammaga bitta yetkazib chiqishlik degan narsa yo'q. Bunaqa narsa yo'q. Chunki Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Heraklga bitta xat jo'natgan. Heraklda 100 ming askari bo'lsa, 100 mingtasiga bittadan maktub jo'natib o'tirgan emas, xat jo'natib o'tirgan emas. Shunaqa masalalarni yaxshi bilib olish kerak. Umumiy da'vat yetgan bo'lsa bo'ldi. Asha bitta podshohga bitta jo'natgan, shu tomondan kim kelsa ularni o'ldiraveradi. Ularga johillik yuzurlik beramiz, ularni ana qilamiz, mana qilamiz deb katta shirk, katta kufr yuzurlik berilgan emas. Demak, umumiy da'vat yetgan kofirlar dedik. Va ular urushga qodir bo'lgan, balog'atga yetgan erkak kishilar bo'lishligi kerak. Demak, qaralar urushga qodir bo'lgan, balog'atga yetgan erkak kishilar. Ular farqi yo'q, musulmonlarni o'ldirishlik uchun jangga qatnashganmi, qatnashmaganmi farqi yo'q. Haqiqatan ba'zi murjiyalar aytadiki, sen nimadan bekor murjiya emas, subhanalloh bir. Adashgan bir. Subhanalloh, shunaqa ba'zi bir odamlar aytadiki, sen hech narsa qilmasang, sen nimaga buni o'ldirasan? Senga nima qildi dedi. Biz aytamiz, menga nima qilar edi? Meni Robbimga kofir bo'ldi, bu odamni o'ldirlar deyiladi. Umumiy da'vat etgan bo'lsa bo'ldi, o'ldirlar edi, bu odamdan aql o'tirilmaydi. Bu hamma kofirni o'ldiriladi. Agar 3 ta narsadan bittasi bo'lmasa. Agar ahdlashgan bo'lmasa. Masalan, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Makka bilan ahdlashganda, 10 yil sulh Hudaybiyada jang qilgan bo'lsa, masalan, 10 yilga kelishgan, 2 yildan keyin kofirlar o'zlari hujum boshlagan. Shu ahdlashgan bo'lsa, ularga qarshi jang qilinmaydi, shu ahd tugaguncha. Ikkinchisi zimmi, shu jizya to'lab yashaydigan bo'lsa. Modomiki jizyasini to'layapti, shariat hukmlariga qarshi chiqmasdan indamay yashab yuribdi, bu odamga nima qilinadi? O'ldirilmaydi. Uchinchisi omon berilgan bo'lsa. Ya'ni bitta odamga omonlik beriladi. Masalan, xalifaga xat yetkazib beriladimi yoki tijorat qiladimi yoki qanday desa bo'ladi? Masalan, videoga olib chiqib ketadimi? Nariga nimada ham bo'ldi-yu. Islom davlatidan bittasiga omonlik so'radi, berildi. Kirib videoga olib, Islom davlatining hamma narsasini olib chiqib ketdi videoga olib. Aytdi, Islom davlatini ko'p gapirdi, yaxshi gapirdi. Ularda yaxshilik bor ekan. Lekin islom diniga kirmagan edi u odam. Alloh alam musulmon emas. Jon Kentli. Alloh alam shunaqa. Shu 3 ta sifatdan biri bo'lmasa, ularni o'ldiriladi. Ahd, zimmi va o'sha jizya to'laydigan va omon berilmagan. Omon berilgan bo'lsa, shularni o'ldirilmaydi. Ammo ulardan boshqasini, hammasini o'ldiriladi. Musulmonlar zarariga jangga qatnashibmi, qatnashmayaptimi, farqi yo'q, o'ldiriladi. Chunki Alloh subhanahu va taolo Qur'onda umumiy aytib qo'ygan. Saqutul mushrikina haytu vajattumuhum degan. Mushriklarni qayerda topsanglar o'ldiringlar degan. Tavba surasi 5-oyatda.